Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum Qurilish quroli kanali obunachilari. Mana bugun Mag'londa obyektimizga avtomat liniya qilib gazobloy apparatlarini o'rnatib berganmiz. Xo'p. Komplektini sizlarga tushuntirib o'tsak, 2 tonnalik suv bachok qo'yganmiz. Tepada 120 litrli uzun suv bachogi, mishalkasi, relis qoliplar bilan bo'lgan, polni. Bu yoqda avtomat reska. Hop. Bu yoqda 0.43 kubali mishalkamiz. Bu yoqqa kraska bo'lmagan sababi kalt edi. Boshqa flans qo'yib uzaytirdik. Qolgan hamma yo'q cho'tki. Bu yoqda motorlari bir marta quyib ko'rsatib berganmiz. Pryamoy suv tushadi. Bu yoqda mana datchilari. Qoliplarini ko'radigan bo'lsalaring, hech qanaqa yamalib, zamaska bo'lmaydi. Bitta yog'lanadi, quyib yuboriladi. Bunisi ham hamma yo'g'ini qoliplarini terib, cho'tki qilib qo'yib berganmiz. Xo'p, ruchkalarga keladigan bo'lsak, o'sha ligirovka bo'lgan ruchkalarimiz tanqis bo'ldi. Hech qayerdan topa olmadik. Shuning uchun o'zlariga tushuntirib, shu ruchkadan qo'yib berganmiz. Xudo xolasa Xitoyga zakaz berib qo'yganmiz. Kelib qolsa almashtirib ketamiz, xudo xolasa. Bu yoqda mana avtomat reska. Xo'p, sensorli bo'ladi. O'zi chiqib, o'zi tushib kesib bergandan tezib turib, mana oldida hech kim yo'q. O'zi tushadi. Soatda ishlayapti. Hech qanaqa mana likkillashi ham yo'q, tashash bir xillarda likkillab tashab o'ynatib yuboradi. Mana pastga tushgandan keyin 5 minut o'zini anaqasi bor, 5 sekund sanaydi. Undan keyin mana tepaga ko'tarilib ketadi. Mana chiqarib bergan ishlarimiz. Yo'llarni ko'rishinglar mumkin. Ideal. Mana biz shunisizni ko'rayotgan bo'lsalaring, oldin 2 sekundga qo'yib qo'ydik, pastga tushib to'xtaygan sekundini. Bunda to'liq uzib olmadi. Shuning uchun 5 sekundga qo'yib qo'ydik. To'liq uzadi, xudo xolasa mana. Yo'llarini ko'rishinglar mumkin. Xo'p. Aravachalari mana. A'dan xudo xolasa bu yerga sushilka bo'ladi. Bu yerdan yoshlar chiqib qurib chiqadi. Avtomat reskaga kesib turib, mana bu aravachaga o'tadi bu aravachaga. O'tib turib bu yoqqa ketadi. Keyin bu liniyaga o'tadi. Bu yoqqa ham sushilka bo'ladi, bu liniyaga o'tib, xullas shu atrofda aylanib yuraveradi qoliplar. Aytganimdek yamalmaydi. Xo'p, bu yerga narxiga keladigan bo'lsak, $5,5 ga ustanovka qilib berdik. 10 ta qolib, mishalka, suv bachok komplekt, sensorni avtomat reska, shu polni ugolnilarini olib berishdi, betonini quyib, ugolnilarni o'zimiz montajini qilib 0 ga qo'yib, montaj qildik. Xo'p, bu ishlarni quyib chiqarib berdik. Bunaqali bir kunda, yarim kunda o'rnatib surib yuborilgan yo'q. Oshlarini cho'tki holatga kesib, ustini olib, keyin ertasiga qolipdan chiqarish jarayonini ham ko'rsatib ketyapmiz mana. Kimga zarar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Miyalari ham olibda miyalardan, ichini ochsangiz gangib qolgan miyalardan. Voltlarini ham ko'rsatib turadi, mana ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda yangi Turецкий motorlardan qo'yilgan. Bunaqa eski motorlardan qo'yilmagan. Kimga zarar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, apparatlarimiz 1,5 mingdan boshlanadi, lekin 1,5 ming bilan ish qilib bo'lmaydi. Chiqsa 24 ta chiqadi. 1,5 mingdan boshlab ketaveradi. Shinakli avtomat hamma yo'g'ini o'zi solgan kompyuterli ham qilib beraveramiz. $50,000 gacha bemalol uskunalarni chiqarib bera olamiz. Kimga zarar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.